Men sizlarga hozir xurmoni ozroq sizlarga tushuntirib beraman. Xurmoni sizlarga ozroq tushuntirib beraman. Xurmo mana bu xurmo bilan palmani farqi, xurmoni ko'rasizlar, bunaqa shoxlari bo'ladi. Har bir yilda 3tadan shox chiqaradi. Ba'zida bittadan chiqaradi, lekin asosiy 3tadan shox chiqaradi. Buni umrini bilaman desangiz, mana bu shoxlarni sanab chiqasiz, 3ga bo'lasiz, keyin nima? 4-5 yil qo'shasiz, shunda nima? Xurmoni umri kelib chiqadi. O'zi asosan 40 yildan 100 yilgacha yashaydi. Mana shu bog'da, mana sizni biz turgan bog'da 200 yil yashagan xurmo ham bo'lgan, xulva degan nom bo'lgan. Mana bog'da egasidan so'radim, men 200 yil yashagan xurmo ham bo'lgan. U kamdan-kam nima? Noyob. Lekin asosiy 60 yil, 40 yil, 100 yilgacha yashaydi. Avgustda boshlargacha hammasi ter bo'ladi. Iyul, avgust hammasi ter bo'ladi hozir. Bir soganda 20 kilodan 300 kilogacha soladi. Mana bu sizlar bizni o'tirgan ajvola bor, ajvolar 170 kilo, 150 kilo, 200 kilogacha soladi. Shingildan rosa osilib turadi. Iyul va avgustda buni xurmoni 300 dan oshiq turi bor. Qancha? Bizda har xil olmalar, har xil turlari bo'lganda, buni ham 300 dan oshiq turi bor. Ichida eng zo'rini pansa nima deganlar? Ajvan deganlar. Ajvan aytadilarki, jannat mevalaridan deganlar. Olay yuqori tomondagisini tiryoq, tiryoq degan zahar kesuvchi deganlar. Kimda kim ajvadan Madinani ajvasi, hali ham boshqa joydagi emas, qishloqlardagi emas, tashqi viloyatlardagi emas. Madinani ajvasidan 7 dona yesa, o'sha kuni unga sehr ham, zahar ham nima? Ta'sir qilmaydi deydilar. Mana bu geolog olimlar aytadiki, Madinani yuqori qismi, siz biz o'tirgan joylar, mana yuqori qismi hisoblanadi, avval deyiladi bu joylar. Yuqori qismida magnit maydoni kuchliroq deydi. Haqiqatan telefonlar signali o'ylab qoladi. Bu joyni xurmosi boshqa joydan farq qiladi juda ham. Mana bog'da egasi ana o'zi ham yuritdi ta'sir. O'sha menga aytayaptiki, "Kep hal shey abvali." Ana qulak qissatiga dahin. O'sha birodar aytayaptiki, "Bitta sherigim bordi," deyapti, bir tanishimiz bor, Hindistonlik bir tanishimiz bordi. Qizi tutqanoq kasalligiga yo'liqqan ekan. Mana kishi o'zi aytib beradi, hozir o'zim yonimda turibdilar. Tutqanoq kasalligiga yo'liqqanda qizi bor ekan, har yili o'sha mana bu kishidan bir karton ajoyib ketar ekan. Hali tutqanoq qizi bo'lgan, mubtalo bo'lgan qiziga yedirish uchun. Ki mana bu aytadi karantin paytida oddiysini jo'natib yubordim dedi. Bilib o'tiribdi. Unda tur oddiysini jo'natib yubordim dedi. Darro telefon qildi-da. Hali ajo Madinaniki emasmi dedi. Qattan bilding desa, qizimiz tutqanoq kasalligi qo'ymayapti-yu deb. O'shandan bildim. Mana o'zi ham o'z yonimda turibdi. O'zi o'shanda aytayaptiki, o'shanda bilin Rasululloh haq payg'ambar ekanligi, gaplar rost ekanligi. Madinani oliya bilan boshqa joyni farqi bo'ladi. Rasululloh xurmosi yo'q xonadan och qopti degan. O'zlarining asosiy yemishlari nima bo'lgan? Xurmo bo'lgan, suv bo'lgan, sut bo'lgan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam dengizdan uzoqda yashaganlar. Dengizdagi nima? Baliqni yeya olmagan, lekin baliqdagi hamma vitaminni Alloh taolo nimaga bergan? Inson jismi uchun kerak bo'lgan hamma vitamin shunda bo'l. Odam alayhisolam yer yuziga tushganda eng birinchi ekan ko'chatlari ham xurmo bo'lgan. Odamga o'xshaganlar, hamma tomonlama odamga o'xshaydi. Bu erkagi bo'ladi, ayoli bo'ladi. U mana bog'da orqasiga o'tsalar, ayoli o'sib yotibdi. O'sha 600-700 yillik sulolamiz bor deydi. Davom ettirib kelayotgan deydi. O'sha ayol bilan changlaydi buni. Payg'ambar Madinaga kelganlarda qarasa, hammasi qiynalib, tepada changlab yotgan bo'ladi. Shuni changlamasalar nima qiladi deydilar-da erkak ayol bilan. Qilmay qo'yishadi, hosil bermay qo'yadi. Ya Rasululloh hosil berma deysa, dunyo ishlarini o'zidan yaxshiroq bilasizlar deydilar. Buni changi ham erkakning urug'ini changi xudiga o'xshaydi. Befarzand bepushlarga buni berishadi. Buni 25 grammini olib turib, xurmoni changini 1 kilo asalga aralashtirib, hali asalarni suti bo'lar, malochga deb o'shani aralashtirib, bepushlarga bersa, buni xurmoni changi ayolni bachadonini, urug' donini rivojlantirishga rosa katta foyda beradi. Haligi Uhudlarning yonida bunaqa mallabashar olmaga o'xshagan narsa sotadi, limonga o'xshagan katta, u ilmiy isbotlanmagan narsa. Odamlar bepushlarga o'xshab olishadi, lekin mana bu xurmoni changi agar asli bo'lsa, xurmoni changini ham haramda yonida mana 10 riyol, 15 riyolga hali Xitoy skin sotadi. Xitoyda xurmo bo'ladimi? Xitoyda darro urib yuboradi. Ha, darro hamma narsa bo'ladi. Odamda xullas Xitoydikini olmaslik kerak. Madinanikimi xurmo olayotganda ham Madinanikimi deb so'rab olish kerak. Madinadagida haligida sehr ham, zahar ham ta'sir qilmaydigan xususiyat bor. Iloji borchi emas. Biz mana bu bolalar suyagali mo'rt bo'lib qoladi tishlari. Banisaga olib bor, doktorga olib boratsizki, 1 litr sutga dedi. 1 litr sutga mana xurmoni 7 donasini ajratib blenderda aylantirib g'irlatib bir stakan bergin deysizmi, sutga xurmoni aralashtirib ber. Bir haftadan keyin borsa kalsium g'ij-g'ij bo'lib ketibdi-yu, dozasi oshib ketibdi normadan deyapti. Inson jismi uchun kerak bo'lgan kalsium moddasi, vitaminlar hammasi shunda bor. Yaqinda kattakonda bittasi Germaniyaga bordim deydi, o'sha professordan so'rabdi, 65 ga kirgan eng katta professor ekan, Germaniya deyapti. Men nima yeyishim kerak, nima yemasim kerak desa, "Ты знаешь арабский фини" dedi.
Analar xurmosini bilsa, o'sha hamma yesa bo'laveradi. Buni bironta narsasi isrof bo'lmaydi. Mana bu eng tepada odamga o'xshagan dedik, jummor degan narsasi bor. O'shani olsangizki, o'sishdan to'xtaydi. Buni hattoki danagidan ham foydalanishadi. İkide dehqon talashib qolishdi. Suriyalik bilan Iroqlik. Iroqliklar xurmo ekishadi. Xurmochi bo'ladi. Suriyaliklar zaytun ekishadi. Zaytun zo'rmi, xurmo zo'rmi deb talashib qolishdi. Kelibdi bitta-bitta xususiyatini aytaylik deyshtdi. Oxiri borib danaga taqilganda danagini aytdiki, xurmochi biz buni danagini quritib, mol tuyib, mol qo'ylarga beramiz. Sahar kasalliklar bor, qand kasalliklar. O'shunaqalarga beramiz desa, zaytunchi biz tashab yoramiz danagini foydalanamiz degan ekan. Ya'ni hamma narsasi foydali. Mana bu orasidagi narsalar bor, machalkasimon. Mana ko'rasizlar mana narsasini. Mana bu narsasidan masad degan narsa mana Fijidagi havlum min masad. Mana masad degan narsa mana shu narsa. Buni suvga bo'ktirib qo'yib, mana shundan arqon to'qishgan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam karavatlarining ustidagi narsasi ham mana shundan bo'lgan. Buni dag'alligini ko'rasizlar qanaqa. Pasom yostiqlar ichidagi machalkasi shundan bo'lgan. Machalka deya olsak-da buni. Bizlar 15 sm machalkasi yota olmasak, oydod deb o'ramiz, to'g'rimi? Rasululloh yotgan narsa mana shu bo'lgan. Doim bo'yinlari qizarib turar ekan-da. Umar radhiyallohu anhu ya Rasululloh siz ikki dunyo sarvari bo'lsangiz, payg'ambar bo'lsangiz, haligi Fors, Rum podshohlari mazza qilib par yostiqlarda, par bolishlarda yotibdi. Siz yotgan narsangizni qarang deydilar. Ey Umar, qo'yavering deydilar. Ularga dunyo bizga jannat bo'lishini xohlamaysizmi deydilar. Umar radhiyallohu shunda yig'laydi. Umar radhiyallohu davrlarida ham butun dunyoning mol-mulki Madinaga oqib keladi. Madinada bironta kambag'al qolmaydi. Lekin Umar radhiyallohu o'sha eski holatda, eski yirtiq yomon kiyimda yurar ekanlar. Sahobalarga bu kishini bunda yurishda uyalyapmiz. Elchilar keladi chet davlatlardan. Sal yaxshi brend kiyindirib qo'yaylik deydilar. Kim aytadi buni deydilar? Hafsa qizlariga aytinglar, Hafsa onamiz bor aytsinlar deydi. Hafsa onamiz kelib turib, ming andisha bilan aytadi, dadajon, ali Rasululloh zamonlaridagi ochlik nima, kambag'allik kunlar ortda qoldi. Sal o'zingizga qarang deydilar. Ey qattiq termilib aytadilarki, qizim deydilar. Shu gaplar menga siz aytyapsizmi deydilar. Siz Rasululloh bilan bir joyda yashagansiz, bir yostiqqa bosh qo'ygansiz, qanday yashaganingizni yaxshi bilasiz-ku deydilar. Oylab qozonlar qaynamaganini bilasiz-ku deydilar. Osmonamiz aytadilarki, men farzandli bo'ldim deydilar. Farzand Madinada birinchi farzand ko'rgan men bo'ldim deydi. Abdullohga ko'zim yorib deydilar. O'sha Abdulloh Rasulullohning oldiga olib borib, tanglayini ko'tarish uchun bir dona xurmo topa olmadim deydilar. Sahobiylar siz biz tashab yuborgan danagini 3 kunlab so'rib yurishganda. Oylab qozonlar qaynamagan janobimizni. Qorinlari to'ymagan. Aytadilarki, biz Abu Bakr Rasululloh uchalamiz, bitta odamiz, bitta safarga chiqqanmiz deydilar. Qizim deydilar. Ikkalalar manzilga yetib oldi, bitta men qoldim deydilar. Men ular qanday yashagan bo'lsa, shunda yashashim kerak deydilar-da, yig'laydilar. Mana shunday zotlar bo'lishgan, mana shunday joylarda yashashgan. Hayotlari mana shunday nima? Oddiy sodda hayotda kunigacha. Endi gapirsak gap ko'p, juda chuqurlashib ketamiz. 5 yil ketadi. Keyin har bir yilda 3 tadan shoh chiqaradi mana shunaqa. 3 tadan shoh chiqaradi. 3 tadan shoh chiqaradi. Buni umrini bilaman desangiz, o'zingiz sanab chiqasizda 3ga bo'lasiz. Yana 4-5 yil qo'shasiz, shunda umriga chiqadi. O'zi asosan 40 yildan 100 yilgacha yashaydi, undan yo'q o'tmaydi. Xurmo. Bir soganda 20 kilodan 300 kilogacha soladi. Allohu akbar. 300 kilogacha soladi. Bu odam alayhissalom yer yuziga tushgan eng birinchi ekkan ko'chatlari ham shu bo'lgan. Subhanalloh. Odamga o'xshaganlar. Odamga o'xshaganlar, hamma narsasi odamga o'xshaydi. Hatto ki changi bor, changi. Changini hidlab ko'rsangiz, ertakda urug'ini hidiga o'xshaydi. Allohu akbar. Çünkü bepushlarga bunu berishadi, changini berishadi. Alloh taolo. Ikkala asalga aralashtirib, o'sha changini bersangiz bepushlar. Ha, nima? Naxlamiz termidi? Qalan naxlamiz. Qalan naxlamiz deydi, o'sha narsa bor, bu drazi deyshadi. Hamma narsasi foydali. Injiqligan odamga o'xshaydi. Qarasham qiy. Men odam injiq bo'lib, keyin buni danagini yerga tashlasangiz, danagidan chiqmaydi. Yonida o'z bolachalari chiqadi. Ana kichkina-kichkina anaqa bolachalari bo'ladi, ko'rasizmi? Ha, ha, ha. Bolachalari chiqadi, yonida danagini tashlasang, danagidan chiqmaydi bu. Hamma narsasi foydali. Mana bu orasidagi narsasi bor mana masad deydi. Fijidagi havlum min masad. Masad degan narsa mana shu. Buni suvga bo'ktirib qo'yishadi-da, mana shunda arqon to'qishadi. Hozir Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdagi karavotlarni ko'rasiz borganda, o'sha mana shundan to'qilgan. Biror narsasi isloh bo'lmaydi, isloh bo'lmaydi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam yostiqlarining ichida machalkasi shunda bo'ldi. Shuning uchun Umar radhiyallohu anhu keladilarda bo'yinlari qizarib ketgan holatda ko'radilar deydi, ya Rasululloh siz sarvari koinot bo'lsangiz, payg'ambar bo'lsangiz, haligi Rum, Fors podshohlari mazza qilib par yostiqda yotibdi. Siz yotgan narsangizni qarang deydilar-da. Ey Umar, bizga jannat, ularga dunyo bo'lishini xohlamaysizmi dedi, keyin kishi yig'laydi. Umar radhiyallohu anhu o'zlari ham xalifa bo'lganlarida butun dunyoni mol-mulki Madinaga oqib keladi-da. Hamma joyda mol-mulki Madinaga oqib keladi.
Lekin Umar Xattob o'sha nima holatda yashatgan. Alloh xohlasa. Keyin sahobalar aytishadiki, hali chet davlatlardan elchilar kelyapti, podshohlar vakillari kelyapti, uyalyapmiz deysiz. Shunday holatda ko'rsatgan uyalyapsa, podshohimiz haligi bir yaxshi chiroyli kiyintiraylik, brend qilib. Kim aytadi buni, kim jurat qila oladi deydi. Qizlarga aytaylik, qizlar aytsinlar deydi. Hafsonamiz keyin bordi, ming andisha bilan dadajon dedi, endi Rasululloh zamonlaridan qolgan haligi kambag'alchilik kunlari o'tdi endi dedi. Sal o'zingizga qarang. Uylarni remont qilaylik, pardalarni o'zgartiraylik, krasya qilaylik deymiz. Qizlar termuni qaraylik aytadilar. Qizim Hafsa deydilar. Shu gaplarni menga siz aytyapsizmi deydi. Siz Rasululloh bilan bir yostiqqa bosh qo'ygansiz, qanday yashaganini bilasizlar deydi. Bir oylab qozonlari qaynamaganini ham bilasizlar deydi. Sahobiylar Asma onamiz bo'ladi-ku, o'sha onamiz olchilar, ota bir ona boshqa. O'sha kishi aytadilarki, Madinada farzandi bo'ldim deydilar. Farzand ko'rdim deydilar, Abdullohni deydilar. O'shani bolani tanglayini ko'tarishlik uchun deydilar, bir dona xurmo topolmadim deydilar. O'sha farzandi tanglayini ko'targanda bir dona xurmo topolmadim deydilar. Sahobiylar mana biz yerga tashlagan xurmoni olib, 3 kunlab danagini so'rib yurgan kunlar bo'ldi. Biz endi qo'yib yubordik, boshdan keyin xolasa yeyib xolasa. O'sha deydilar. Rasululloh qanday hayot kechirganini bilasizlar deydilar. Biz Rasululloh Abu Bakr uchalamiz bitta odamiz deydilar. Ikkalalar manziliga yetib oldi, bitta men qoldi deydilar. Qizim menga bu gapni boshqaradi. Endi yig'lagan. Alloh xotir. Anasiz foydalari xurmo. Rasululloh asosiy taomlari nima bo'lgan? Xurmo bilan asvadan degan-ku. Suv bilan xurmo edi deydi. Bulardan hozir yaqin-yaqingacha echkini suti, suv shu bo'ladi. Rasululloh dengizdan uzoqda yashaganlar, dengizdagi baliq yeyolmagan. Lekin baliqdagi hamma vitaminni Alloh taolo xurmoga bergan. Allohu akbar. Insonning jismiga kerak bo'lgan hamma vitamin bor-da, temir moddasi, kalsium, fosfor, boshqa hammasi. Hattoki Alloh taolo Maryam onamizga nima deyapti? Va huzziyli. Xurmoni sizga keng deyapti, sizga rutob tushadi. Rutob haligi o'rik ko'rganizda birinchi g'ora bo'ladi, keyin sarg'ayib pishadi, keyin qoqiga aylanib turshak bo'ladi. Rutob o'sha yangi o'rik sarg'ayib pishganda. U yumshoq bo'ladi, uni muzlatkichda saqlash kerak. Shunday rutob shunday zo'r narsa, yevras yumshoq bo'lguncha ketaveradi. Imom Muslim rahimahulloh ilmga sho'ng'ib ketganlarda bir kechada birlagan deb bo'ki o'lib qolganlarda. Aynan asha yajariya deydilar, yeb bo'ldingiz-ku deydilarda. Yeb qo'ydim deydi. Shirin narsa. Alloh taolo ham biz yangi tug'ilgan ayollarga atalib beramiz-ku, yo'qotib bu joyda rutob berishadi. Chunki insonni jasadi kerak hamma narsa bor. Allohu akbar. Ha, yana bitta sababi, bitta foydasi. Mana bu xurmoni ko'ryapsan, buni silkitib olamiz. 10 ta baqat odam kelsa ham silkita olmaydi. Amin babi avla nima edi? Alloh taolo ya'ni tug'ilgan ayol uni hech qachon silkita olmaydi. To'g'rimi? Alloh taolo aytayaptiki, yana sababini qilgan deb. Omlapish og'zimga tushib yotavermagin. Sal harakatining sababini qilgin. Bo'lmasa Alloh taolo olib kelib qo'ysa ham bo'ladi, to'g'rimi? Og'zlari ochib tursa, shunday og'ziga solib qo'ysa ham bo'ladi. Unday emas, sababini olgan deyapti. Subhanalloh. Alloh hamma narsasi foydali. İşte dehqon talashib qotdi-da, suriyaliklar bilan iroqlik. Iroqliklar xurmochi bo'ladi. Iroqda 300 dan oshib turib bor xurmo. Mashalloh. Ba'zi bir aytadiki, 1 yilda 2 marta hosil beradi, uni bilmadim, lekin haqiqatda 300 dan oshib turib bor. Biz olmalarga o'xshab, ularda xurmosi ko'p, basralarda haligilarda. Suriyaliklar, suriyaliklar zaytunchi, ikkala talashib qolish, qaysi bir afzal, xurmomi, zaytunmi deb. Deb tutib hazilan sanab-sanab ketaverib, sanab-sanab oxiri borib turib, taqalib qolishdi danaga. Xurmochi aytdi, biz buni danagini olib deb turib, buni tuyib, mol qo'ylarga beramiz. Sahr kasalliklar bor-ku, eng zo'r narsa sahr kasalliklar, qand kasalliklar. O'shanaqalarga beramiz degan ekan, yo biz buni tashlab yuboramiz degan ekan. Sen xurmo zaytunchi, bu danagini tashlab yuboramiz. Hamma narsasi foydali, biron narsasi. Subhanalloh. Masjidlar mana shunday bo'lgan. Tomlarni bu bilan yopishgan. Asosan nimaga o'xshatganlar buni? Mo'minga o'xshagan kishini yozib bir yashil daraxt bor deylar. Qaysi daraxt desa, hamma terakmi? Yo'q. Umar Abdulloh ibn Umar, xayolimga aytib kelgan bildim deydi, lekin uyaldim deydi, andisha qildim. Keyin xurmo emasmi degan, ha deb dadam qo'ldan ushlab chiqib ketdi. Dadam meni aytgim keldi, Abu Bakr uy andisha qildi. Aytmaysan bu o'g'lim, palon narsada yaxshi bo'ladi. Subhanalloh. Rasululloh xurmosi yo'q xonada ochib qolibdi degan. Xurmoni ichida eng afzali qaysi? Ajva. Ajva. O'shanda 7 dona Madinaniki degan. Uchun mana bu yerda haramlar yonida arzon xurmolar ham bor ajoyib 20 lir 15 lir. Bu Madinaniki emas. Madinaniki mana bo'lganda unda haligi sehr ham zahar ham ta'sir qilmaydi degan xususiyat yo'q edi unda. Uchun Madinanikimi deb so'rash kerak edi. Madinanikimi deb. Madinanikini ta'sir oliy tomonnikini yuqori qismnikini sehr ham zahar ham ta'sir qilmaydi. Buni geolog olimlar aytishadiki yuqori qismda magnit maydon juda ham kuchli deyishadi.
telefon bozuldu, sinyal oynak olardı, magnetin polu yapışırdı. O şey neden mekan sihirden hatasını kılmadı? Allah halam, Allah'ın şükür. Lekin, nasıl acıvanı cennetli miyve arasından degenler, tiryak degenler. Tiryak degen zaharlı kesin için arası degen. Anti zaharlı. Kiyin uçaylı bir faydası var. En asası tamamlarına, kurma bugün, uzun kasalan bulmayanlar, topuz ayarları bugün, salpa salpa bulmayanlar, asası hemen ciger organlar, ciğerlerge, hemen asası bir faydası var. Yakında kattan bitti, kattan ailesi Germanya'ya borç etti. O şey, doktordan soran dedi, profesör. En katta profesörden soradı. Ne kılış gereği, ne iş gereği dese, ne işim gereği dedi. Znaş Arabski fiilini dedi. Aralık formasını bilesem, o şey, hem iyisi böyle uğradı. Hemen asası bir faydası var. Aslında asal şey tamamları bana şunu söylüyorum. Şöyle nereden geçip aldılar. Ön takılar var orası. Yine o şey, kurmanın hemen asası faydalı diyor dedim. Sadece bunu hasıl, bunu hasıl verişi bir gün, yıl daha orada pişip olardı. Ağustos'ta işte, terip olardı. Bunu bir yılda üç tane şah çıkarardı. Zira üç tane şah çıkarardı ki yaşlı kıra yaştan yüzüyor. Ben sana zamanla kop gittiğim hurma yoktu. İkken cahiler var. Sanma Farisi yazdı. Ahalı sen aşırıcı o var ama. Ben sana ikken uzun kolları var. İkken cahiler var. İşte mintaka var. Peki hurma yok. Hurma bir kere salganda işte 200 kilo, 300 kilo geç salar genleri var. 20 kilodan da. Rosu şimgili olur. Nasıl salar? Asıl salsan kutu agen diyeyim. Şimgili bilen bir erişken. Bir ezik. Kubani var. Çünkü namiyen bir ezik. Ezik diyen hurmanı şimgili diyen. Salsan en yakışıklı insanları. Niye öyle? Subhanallah. Medine'nin. Medine'nin. Kurmazar vadi diyelim bunu. Asosiyasyon Mekke'dekilerde çikolarlar etkilerde çikolardım, çikolardım. Şimdi Kurmazar vadi'nin içine bari etken eken ben diyelim. Uritu dara hicret hüküm degenler. Hicret kabara degen cami kursatıldı. Ki Medine'ye kirp geletken de Kuba'da aldığın Asabe degen cami var. O şey cami kuru kalırlar. Abla kralım ya Rasulüm ve oylanıp kaldınız dese. Hele şimdi kursatılırken cami kuru değil. Allah bakımlar. Yahud, ne için Yahudiler bir akip kalken değil misiniz? Banu Kaynuka, Banu Nadi, Banu Kureyze degen kabileler var. Ulaga ben Medine'de pişip koydum dediğimiz gibi. Ular da kitaplarda ahir zaman peygamberi şorlik Kurmazar vadinin içine çıkan. Medine'de çok çok şorlik değil mi? Suriye yani şorlik. Emine şorlik. İlla aleyhine kanı yerliyse var. Salma, Mazrat Osman var. Bir Rum'a diyeyim. Uşanı tamı hakikaten zemzem ruhu. Üçüz aleyhine kanı. Suriye şorlik. Ve kuduk ha? Kuduk. Hicret giyenler, Mekke'den hicret giyenler. Medine'de 20'den aşık kuduk bugün. Bulağla bugün. Lekin bir ontasini tani zamzamga o'xshamas ekan. Hali zamzam ichib yurgan odam boshqa suv ichsa darrov bilan. O'g'illarim, "Dada, zamzam tugabdi" deydi. "Bu suv ichib, desam, zamzam kerak. Zamzam ichsa qorin og'rib qoladi-da, lekin." Ular ham sahobalar ham boshqa suvlarni ta'minuvchi yo'qmagan, o'xshashmaganda. O'rganish olmagan. Ruma degan hududi o'sha tani zamzamga o'xshagan, lekin uni hali yahudiylar qo'lda bo'lgan uchun ba'zi Bani G'ifor deydi. Jumhur o'sha yahudiylar bir siqim xurmoga sotar ekan. Hali bir dona xurmo sotayapti-ku. Bir dona xurmo topolmadim derlar-ku. Bir dona xurmo topolmagan odamga bir hovuch xurmo katta pul hisoblanganda. Shu katta narsa bo'ldi. Shu topolmadim deydilar. Xullas o'sha joyda keyin masalan, o'zan ta'minlash uchun yahudiylar qaram bo'lmasa uchun kim Roma qudoni sotib oladi, unga jannat bo'lsin deydilar. Allohu akbar. Keyin Isroilda men deb turib borib, yahudiy bilan savdolashadilar. Savdolasa boshqa savdo sotgisi kelmaydi, chunki qaynoq biznes bo'lsa-da u. Kim birovga biznes boshlasin deb. Bizda hozir anaqa menda rasul chiqayotganda ana barjomi nimalar bo'lsa. Hech kim bermaydi. Yo sotmayman dedi. Ki katta pul deyishib, mayli yarmini sotaman. Katta pul 12 ming dirham. 12 ming dirhamga 10 mingta qo'y bergan o'sha zamon. 10 mingta qo'ydi pulaydan bo'pti dedi. O'shanda ham bir kun seniki, bir kun meniki bo'la qolsin dedi. Ki Usmonoda aytadilarki, bizni navbatimizda dedi, musulmon qilishlar to'ldirib olinglar dedi. Hech kim uni navbatda suv olmay qo'yadi uni. Hech kim suv olmay qo'yadi. Yanda meni bankrot qilding, bozorni kasat qilding. Endi qolgan yarim olib qo'ya qoldi. 8 mingga jami 20 ming dirhamga sotib oldim. Hozir yo'llarga kirib o'tamiz inshaalloh. Yuringlar, xurmo oladiganlar bo'lsa olib alay qilamiz. Bo'ldi.